Barcha yigitlarni ishqib omatini bersin. Ular ham mana shunday ota-onasini doim hurmatda izzatda qilsin. Tug'ilgan kunlarini. Yana ham bir bor Rossiyadagi yigitlarimizga sog'lik, omonlik tilaymiz. Isan omongina o'z yurtlariga Bugun dilda ajib hayajon. Bugun quyosh o'zgacha porlar, bugun sizni shirin orzular. Yana bir bor bag'riga chorlar. Assalomu alaykum mehri daryo qadirdonim. Tug'ilgan kuningiz bilan chin qalbimdan tabriklayman. Tilagim yuzingizdan kulgu, labingizdan tabassum hech qachon arimasin. Duolarga ochib kaflarni, sizga tilab tillo baxtlarni, yaratgandan so'rab baxtlarni. Bugungi kun sabab ko'nglingiz to'lsin. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Doimo nurlarga to'lsin yo'lingiz, halol daromadlar tutsin qo'lingiz. Doimo ehtiyot qiling o'zingiz, eng yaxshi tilaklar sizniki bo'lsin. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Yaratgan Allohim har vaqtda qo'llab, yomondan yiroqlab, yaxshiga yo'llab. Yaqinlar baxtiga shoh-shodon qo'nib, har lahza hayotda omadingiz kulsin. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Bugun yoningizda sizni suyganlar, sizni deb yonganlar, sizga kuyganlar, poyingizda qolsin, ko'ngil o'yganlar. O'lsa ham ko'ngilning g'amlari o'lsin. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Bu she'rim sovg'aning eng zo'ri bo'lsin. Tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kun sohibasini tabriklash uchun tashrif berdik. Bugungi tashrifimiz Mo'g'ayli qishlog'idamiz. Albatta, Tamara opamizning 70 yoshlari munosabati bilan ularning o'g'illari Alshir aka, kelini Ro'zigul opamiz hamda nabiralari Azamjondan chiroyli sovg'alarimiz bor. Ularni topshirib olamiz birgalikda. Qani marhamat, yana endi sovg'alarni topshirish jarayonini birgalikda kuzatib boramiz. Albatta, Ravshan Nor kanalidan uzoqlashmanglar. Videomuz oxirida like bosib qo'yasizlar. Marhamat. Assalomu alaykum azonajonlar va tomonlar. Bugun mana shu xonadonlaringizga tashrif buyurdik. Mana shu opamiz, onaxonimiz, Tamara onaxonimizning 70 yosh to'lgan kunlari ekan. Shu munosabat bilan tashrif buyurdik. Albatta, 70 yosh tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Rahmat. Allohim bunaqa yoshlarni ko'pini yo'q ko'rib, 70 ga yetdingiz. Mana xudo xolasa 80 dan sakrab, 90 bilan to'qnashib, 100 bilan yuzlashish nasib etsin. Farzandlaringiz vaqtiga sog'omon bo'ling. Albatta, bizning tashrifimiz bugungi sababchisi o'g'lingiz Alshir akamiz, hamda keliningiz Ro'zigul opa bor ekan. Hamda nabirangiz Azamjondan chiroyli sovg'alari bor. Mana shu farzandlaringiz, keliningiz, nabirangiz nomidan sovg'alarni qabul qila olasiz. Yana bir bor tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Farzandlaringiz vaqtiga sog'omon bo'ling. Doim kulib yuring tabassum bilan. Yashang doim baxtga oshyona, mehrdan foyizga to'shayman gilam, tug'ilgan kuningiz bilan onajon. Onajon, yana bir bor tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin deymiz. Albatta, mana shu Alishir akamizni, Ro'zigul opamizni va nabirangiz nomidan mana shu chiroyli guldastani qabul qila olasiz. Marhamat. Yoshlar ko'pini ko'ring, ayamni, dadamni, ukamni nomidan tabriklayman. Rahmat. Sog' bo'ling vaqtimizga doim. Rahmat. Umr uzoq bo'lsin ballarimga. Shunday bo'lsin. Sizlarga omad bersin.
نورم نیم شلرگ آمد بیرب یخش کلینر اتاقسن نست باش بزیرین هم بسیگه بلم سلر نیم شکلنرگ یکیسن بلم خانه جان حالا سوغامز یعنی دوامو بار البته منشو فرزند داریز نامدن یعنی چرایلی منشو تختیم ایتامز قرآن کتابلاره تسبیقلاره بار سوغامزده مرحمت قبول کلولاسیز بگن دلده عجیب حیجان بگن قیاش اوزگچه پارلر بگن سیزنی شرین آرزولر یعنی بر بار بغرگه چارلر ای تدرلر Akuşkinam, ay canım, didarunga zorlangandir. Qo'sha aytib mehribonim, qo'shqlarga البته سوگلر مبارک بودن، یعنی بربار تولدن کنیم مبارک بودن دیگر. لحوم سلامت بود، فرزند لرز وقتی که نبی لرز خوزر خلوت لرن کنیم. آن ایند منشی. چکات رحمت. آل شرکی هم از گه کل نیز گه چرالی که آغاز وزیده یاشتر لرز یشت پول هم از. یارش شلب یارش کلینر ایساق لگن کلینر چیزن. هکات در رحمت. عمر لرنگ عمر خوشیزن. مینی گاشم گه کرب. چیوار لر کوری بیرون نه ناسن بوسه. یول لرنگ بی خطر بوسن. تاب کن لرنگ توی گه کیسن بولم. همیشه دستر خان لرنگ آشک بوسن. بولم مردنی هم استنچ بوسن. پردز بو هم از گه کات در رحمت. چون چه انکام بیر پیپته. آشیو بی بول لرنگ هم. خدای جان شو آنولا ناتب کسن نم بوله لاری شوید تبریک لب بچه ازبکستان راست یه گشت لگش لگه کات تکن رحمت هم مازن عمر ازاق بوسن یول لار بی خطر بوسن خدای جان اوز پناهگاه اثر ازن جم نیم خطر دن اون خطر دا بزدیم بوله لارم تو خدای جان اوز پناهگاه اثر ازن اولا بر دنیا من سنج بوسن پرزگز بو همز که کات تکن رحمت سزرگیم کات تکن رحمت کیگن نارز چون عمر لازم عمر خوشبختن می‌نوشم نواره چواره لار کوری بیرون می‌زن. خدای جان ماش می‌نوشم یا کرب بال لارز بزرگ کوری بیرون می‌زد سزار. یون لارز بی خطر بودن. کیگن لارز چکات تکه رحمت.
Sabab çittik savlatım, dua güyüm bey minnatım. Muhammed'nin ümmetim, ona canım cennetim. Mihri darya kuvancım, gamge batsan suyancım. Peskin birer bir küçük, ona canım cennetim. Ona can yana bir bar, tavalı dayağımız mübarek olsun değil mi? Zaten indi bana şu yakınlarız, nabireleriz, kinileriz de, kızlarız de. Uzların çıralı soğukları var iken, onlardan hem kabul kurulansız, merhamet tavşır olamız. Hani kimde soğuk olsa, ona canımızda takdim etmemiz. Merhamet. Opacan, tuğulgen künüyüz mi lan? Nasıl bize sızdı, yaşıyızge kirip bizlerin yitmişlerge kırıyor öyle. Vaktimizde sağ olmam bunu. Ana yenge çok tabrikleyim ben. Rahmat, rahmat, selamat bir rahmat, rahmat. Yenip taşkın. Yüzlerge kirin. Başımızga aman bo'y. Ayenge jon, sog' bo'ling. Katta momalar bo'lib, hoji onalar bo'lib. Yüzlerge kırıyorum. Rahmat. Allah huzurunda kırıyorum. Rahmat. Kızlarım. Nure çuvarla kuru geliyorum. Nasıl bir şey? Rahmat. Rahmat bana. Yüzlerge kırıyorum. Rahmat. Za vaktinizde sağ olun. Rahmat. Kılavyan. Şükürlerge yetkisin bolan. Umurla uzak olsun. Uzakdan ayakından kiyen aziz mihmanlar. Bana bugün maşı oturuşumuzun sababısı bugün. Opam. Tamara opamın 70 yıllığı bul yaptıyken. Ökşünü bize hem bizden karındaş ruhlarına amiden tebrikleyimiz. İlahim yüzlerge kırsın, daim bizlerge başçı bulup, tuylarımızga kullukçu bulup yürüşünü isteyimiz. Bana Uzbekistanımızga ilahim kus değmesin. Bana Rusya'dan oğullu, kilinleri, nabireleri, şopanını hürmet kıp, bana bugün tebrikler nime kıptı mı? Ökşülerge minem min rahmet. Rossiyaga yurgan barcha yigitlarni ishqib omatini bersin. Ular ham mana shunday ota-onasini
Doim hurmatda izzatda qilsin. Tug'ilgan kunlarini qilsin. O'zbekistonimizga hech qachon ko'z tegmasin. Prezident bobomiz sog'-omon bo'lsin. Mana shu yerga o'tirgan insonlarda hammasi nima niyat qilgan bo'lsa niyatlariga yetsin. Yana ham bir bor Rossiyadagi yigitlarimizga sog'lik, omonlik tilaymiz. Isan omongina o'z yurtlariga kelishlarini istaymiz. Iloyim dunyomiz tinch bo'lsin, hamma sog'-omon bo'lsin. Doim sog'lik, omonlik tilaymiz. Yaxshi kunlarimiz ko'p bo'lishini istaymiz. Iloha omad to'yxonalar bo'lsin. Onajon, yana bir bor tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Ana shu kelinizni chiroyli tabrigi bor. Ana shu tabrigini eshitib qolasiz, marhamat. Salom. Assalomu alaykum. Aya, qanday siz yaxshimisiz? Yaxshimi? Yaxshi. Eshitgan kuningiz ekan. O'zim nomimdan, o'g'lingiz nomidan, yoringiz Azamjon nomidan. Rahmat. Rahmat. Sizlarga ham shunday kunlar nasib qilsin. Rahmat. Rahmat. Nevara chevaralaringiz, kelinlaringiz baxtiga doim sog'-salomat bo'ling. Rahmat. Sizlar ham sog' bo'linglar. Rahmat. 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 Sizlar mana onajonimizga bugungi sovg'alarni topshirib oldik, yaxshi taylarni eshitib oldik. Ana endi bitta chiroyli o'yin kulgi qilib olsak maylimi? Hamma rozimi? Ana onajonlarimizni endi bitta chiroyli raqslarga taklif etib qolamiz birgalikda. Marhamat. Oh, my God.
ham o'ylab. Thank you.
Azlar mana uy kulgularni ham qilib oldik. Albatta charchamadingmi o'g'il onajonlarimiz? Yo'q. Qani endi bugungi mana shu tug'ilgan kuniga munosib atalgan chiroyli shirin shakar tortlarimiz bor. Ana endi dasturxon atrofiga barcha mehmonlarimizga yana bir bor chorlab qolamizda shirin shakar tortlarni kesib onajonimizga yedirib qo'yamiz. Qani marhamat. Qani azlar mana shu tug'ilgan kunga chiroyli dasturxon yozilgan dasturxon atrofida yana jam bo'lib o'tirib oldik. Ana endi mana shu shirindan shakar tortlarini kesib onajonimizga yedirib qo'yamiz. Qani marhamat birgalikda. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Aytarman har so'zim dildan, soxta emas, ishoning chindan. Qabul aylang tabrigim bugun o'zgachadir, siz tug'ilgan kun. Sizga tilaklarim ko'pdir shu bugun, Allohim barini ijobat qilsin. Hech ham bu yurakda bo'lmasin tugun, doimo umringiz ziyoda bo'lsin. Yaqinlar baxtiga bo'ling siz omon, ma'noli, mazmunli o'tsin bu umr. Insonga so'zingiz bo'lsin bir darmon, doim baxtli yashang tilagim shudir. Qabul qiling faqat so'zim samimiy, sizning sog'lig'ingiz barchaga kerak. Quvonch hamroh bo'lsin, baxt ham doimiy, tug'ilgan kuningiz bo'lsin muborak. Kulsin quyosh bu kun o'zgacha. Bu kun aziz menga shu sana turing deyman dunyo turguncha tavallud ayyomiz muborak ona. Azizlar bugun mana shu Tamara opamizning tug'ilgan kunlari munosabati bilan mana shu xonadonlariga tashrif buyurdik. Albatta yana bir bor bugungi tug'ilgan kunlari muborak bo'lsin deymiz. Farzandlarimni baxtiga sog'omon bo'lsin. Albatta musofir yurtda ishlab yurgan barcha o'zbekistonliklarimizga sihat salomatlik tilaymiz. Xonadonlariga sog' salomat yetib kelishlarini so'rab qolamiz. Albatta bugungi ko'rsatuvimizga yaqin yasar ekanmiz. Videomiz oxirida nima deymiz? Ravshan Norov kanalidan uzoqlashmaysizlar. Videomiz yoqsa, video oxirida yana bir bor eslatib o'tamiz. Like bosib qo'yinglar. Xayr demaymiz. Sizning xonadoningizga ko'rsatuvcha deb qolamiz. Rahmat. Rahmat. Qasoqchaning. Rahmat.